Guliston shahridagi eski bozor hududida yirik yong'in sodir bo'ldi. Yong'in oqibatida Guliston shahar taraqqiyot mahallasi Alisher Navoiy ko'chasida joylashgan qassobxona ichidagi bir dona muzlatgich va savdo stoli 12 kvadrat metr maydoni yongan. Voqea joyiga 2 yong'in qutqaruv ekipaji soat 18:00 da yetib borib, soat 18:02 da o'rab olingan va 18:05 da yong'in batamom o'chirilgan. Qassobxonaning 15 kvadrat metr maydoni saqlab qolingan. Yong'in sabablari haqida hozircha to'liq ma'lumot berilmagan. Yashasin Surxondaryoning qonunbuzar hokimi, prokurori, ichki ishlar boshqarmasi va sudi. Bu dunyo qaytar dunyo. Bosh prokuraturadan sun'iy uyushtirilayotgan jinoyat ishining barcha ishtirokchilariga nisbatan ochiq oshkora jamoatchilikni xabardor qilgan holda xolis tekshiruv o'tkazilishini talab qilamiz deb yozadi deputat Rasul Kushirbayev. Mirziyoyev: G'aniyevning eng katta fazilati u halol odam dedi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev 5 fevral kuni Farg'ona viloyatiga qilgan tashrifi davomida xalq deputatlari viloyat kengashining navbatdan tashqari sessiyasida qatnashdi. Sessiyada prezident bosh vazir o'rinbosari Farg'ona viloyatining sobiq hokimi Shuhrat G'aniyev haqida o'zining iliq fikrlarini bildirib o'tdi. Men G'aniyev to'g'risida ikki og'iz gapirmoqchiman. G'aniyevning eng katta fazilati u halol odam. U halovati yo'q odam. O'zini 100% ishga bag'ishlagan. U kimgadir yoqadi, kimgadir yoqmaydi, lekin sadoqati bor odam. Og'ir sinovli yillarda o'zini ko'rsatdi. U qishloq xo'jaligida ham o'zining qattiqqo'lligi bilan katta ishlar qilishiga ishonaman. Shuhrat Madaminovichga omad tilayman, deydi Shavkat Mirziyoyev. Men G'aniyev to'g'risida ikki og'iz aytmoqchiman. G'aniyevda eng katta buyuk fazilati bor. U halol odam. U toza odam. Halovati yo'q odam. O'zini shu ishga 100% bag'ishlagan. Yangi namoyishlar xavfi. Peterburg himoyalanmoqda. 6 fevral kuni huquqni muhofaza qilish organlari xodimlari Sankt-Peterburgning markaziy ko'chalarini yarim kun davomida o'rab oldi va bir nechta metro stansiyalarini yopdi. Hech kim rasmiy ravishda ushbu harakatlar nima bilan bog'liqligini tushuntirmagan. Shahar ma'muriyatidagi manbalarga ko'ra, ma'murlar Telegram kanallarida chaqirilayotgan norozilik harakatlaridan qo'rqishlarini aytgan. Haqiqatan ham Telegramda Navalniy tarafdorlarining ushbu hafta oxiriga rejalashtirgan harakatlari ma'lumotlar bor edi. Ammo bu harakatlar tashkilotchilari noma'lum. Navalniyning sheriklari bahorgacha mitinglar o'tkazmasliklarini e'lon qildi. Lekin Peterburg baribir xavfsiramoqda. Yopiq shahar hozir qanday ko'rinishda? Fotoreportajda ko'rishingiz mumkin. Kecha farzandlarim bilan lag'mon pishirdik va bu taom bilan bog'liq bir voqea esimga tushdi. Farzandlarimga aytib berdim, bu yerda siz bilan ham bo'lishmoqchiman. Turmushga chiqishdan oldin ovqat qilish uncha qo'limdan kelmas edi. Faqat bitta ovqat, cho'zma lag'monni pishirishni bilardim desa ham bo'ladi. Bolaligimdan bu ovqatni juda yaxshi ko'raman. Uni tayyorlashning qiyin tomoni xamirni ingichka qilib cho'zganda u uzilib ketmasligi kerak. Onam shunday o'rgatganlar, ancha harakat qilib oxiri eplab ketganman. Shunday qilib yangi oilada yangi kelin sifatida yaqinlarimga mahoratimni namoyish etishga qaror qildim. Uyalib qolmaslik uchun onamdan lag'monning batafsil retseptini so'rab oldim. Onam masalliqlarning aniq ro'yxatini yozdirdilar. Faqat bitta narsa, tuzni aytish xayollariga kelmabdi. Shunday qilib ko'rinishi ishtahochar lag'monim pishdi, mazasi esa tuzsiz, tasavvur qilavering. Oila a'zolarimiz o'ta xushmuomila bo'lganlar uchunmi lag'monni maqtab 5 daqiqada paqqos tushirishdi. Tuzdan talash bo'lgan esa hayotda shunaqasi ham bo'lib turadi. Afg'onistondagi havo hujumlarida Taliban guruhining 18 a'zosi o'ldirildi. Afg'onistonning sharqida mamlakat havo kuchlari tomonidan uyushtirilgan havo hujumi natijasida kamida 18 nafar Taliban jangarisi o'ldirildi. Harbiy samolyotlar Nangarxor viloyati hududidagi Taliban lageriga hujum qilgani aytilmoqda. Halok bo'lganlar orasida Taliban maxsus kuchlarining 14 a'zosi bor. Bundan tashqari yana 10 jangari jarohat oldi. Ushbu ma'lumotga Talibanlar hali izoh bermagan. Qashqadaryoda zovurdan jasad topildi. 2021 yil 6 fevral kuni internet ijtimoiy tarmoqlarida zovurdan jasad topildi sarlavhali xabar tarqaldi. Qashqadaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati holat yuzasidan rasmiy munosabat berdi. 2021 yil 6 fevral kuni Yakkabog' tumani ichki ishlar bo'limiga qarashli kelib tushgan xabarlarga ko'ra, Cho'mich mahalla fuqarolar yig'ini ichki tomonidan oqib o'tuvchi zovurdan Yakkabog' tumanida yashovchi fuqaroning jasadi topilgan. Voqea joyiga tergov tezkor guruhi chaqirilgan va hozirgi
vaqtda tergov oldi surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Holat yuzasidan qo'shimcha ma'lumot taqdim etamiz, deyiladi Ichki ishlar boshqarmasi axborotida. Prezidentga murojaati bilan tanilgan prokuror ishdan olindi. Nimalar ma'lum? Ijtimoiy tarmoqlarda Respublika idoralararo komissiyasi tomonidan olib borilgan o'rganishlardan keyin o'z lavozimiga qaytgan Buxoro shahar prokurori Jasur Fozilovning muddatidan oldin nafaqaga chiqarilgani haqidagi xabarlar tarqalmoqda. Vaziyatga oydinlik kiritish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi matbuot xizmat rahbari Hayot Shamsuddinov bilan bog'lanildi. Matbuot kotibining ta'kidlashicha, Buxoro shahar prokurori Jasur Fozilov o'z xohishiga ko'ra lavozimidan ozod qilingan. Uning nafaqaga chiqarilgani haqidagi xabarlar haqiqatga to'g'ri kelmaydi. U hozirda kadrlar ixtiyorida, rahbariyat lozim topgan lavozimga tayinlanishi mumkin, deydi Hayot Shamsuddinov. Eslatib o'tamiz, Buxoro shahar prokurori sifatida faoliyat yuritayotgan Jasur Fozilov bundan bir necha kun oldin ijtimoiy tarmoqlar orqali video murojaatlar bilan chiqish qildi. Unda Jasur Fozilov turli qonunbuzarliklarni tilga olgan edi. Hech qancha vaqt o'tmay Bosh prokuratura tomonidan Buxoro shahridagi tadbirkorning Buxoro shahar prokurori Jasur Fozilovning noqonuniy xatti-harakatlar haqidagi arizasi tekshirilayotgani haqidagi bayonot e'lon qilindi. Shundan so'ng Buxoro shahar prokurori Jasur Fozilovning murojaati yuzasidan Respublika idoralararo komissiyasi tuzilgan edi. Keyinchalik Jasur Fozilov lavozimiga qaytarilgandi. Mashina firibgari 135 nafar shaxsning pulini olib qochib ketdi. U qidiruvga berildi. AQSh kino aktyorlari gildiyasi tashkilotdan qochib ketgani uchun Trampni jazolamoqchi. AQSh kino aktyorlari gildiyasi Donald Tramp tashkilotni tark etganiga qaramay uni jazolashi mumkin. Bu haqda assotsiatsiya prezidenti aktrisa Gabriel Carteriga asoslanib Ria Novosti xabar bergan. Uning so'zlariga ko'ra, Amerikaning sobiq prezidenti gildiya qonunlarining ehtimoliy buzilishiga bag'ishlangan intizomiy sud majlisidan bir kun oldin qochib ketgan. Carterisning fikricha, Tramp protsedurani chetlab o'tishni xohlagan. Natijada gildiya rahbariyati sobiq prezident tashkilotga qayta a'zo bo'lishga yo'l qo'ydi. Qo'ymaydigan qo'shimcha choralarni ko'rishga qaror qilgan. Jo Bayden fuqarolariga qo'ng'iroq qilmoqda. Jo Bayden pandemiya tufayli ishini yo'qotgan fuqaroga qo'ng'iroq qilib, iqtisodiyotni rivojlantirish rejalari haqida gapirib berdi. AQSh prezidenti Jo Bayden Kaliforniya shtatida yashovchi va koronavirus pandemiyasi tufayli o'z ishini yo'qotgan Mishel ismli ayol bilan telefon orqali suhbatlashdi. Rolikda aytilishicha, Oq uy rahbari ayolga o'zining Amerika iqtisodiyotini rag'batlantirish chora-tadbirlari dasturi haqida gapirib berib, uni tinchlantirgan. G'oya shundan iboratki, biz biznesni qayta ochmoqchimiz. Biz qabul qiladigan reja odamlarga o'zlari muhtoj bo'lgan shoshilinch yordamni taqdim etadi. Bu kichik biznesning ochilishiga yordam beradi, degan Bayden. Bundan tashqari, prezident Mishelga hukumatning yaqin 100 kun ichida 100 million amerikalikni koronavirusga qarshi emlash rejasini eslatdi. Bunga javoban suhbatdosh ayol o'z ota-onasini vaksina olish uchun ro'yxatga yozdirganini ma'lum qilgan. Ta'kidlanishicha, ushbu suhbat muayyan dasturning bir qismi hisoblanib, uning doirasida Jo Bayden muntazam ravishda AQSh fuqarolari bilan muloqot qilishni niyat qilgan. Avvalroq AQSh prezidentining Jo Bayden koronavirus pandemiyasiga qarshi kurash chora-tadbirlari, shuningdek mamlakat aholisini qutqarish rejasi doirasida odamlarga bir martalik to'lovlarni amalga oshirish uchun 160 milliard dollar ajratishni va'da qilgan edi.